Spark mashinasi yutib oldingiz. Tabriklaymiz sizni. Mashinangiz bormidi, aka? Mashinangiz bormidi, aka? Yo'q, mashinamiz yo'q. Yo'q, mashinamiz yo'q. Bitta mashinamiz bor, akamning mashinasi bor, shunaqa. Mashalloh. 21-turda milliy shouni 21-turda ikkita bilet olgandik. Shuning biriga mana avtomobil Spark mashinasini olib bo'ldik. Mana shu o'yinni ko'rib, biz ham bizda Sirdaryo viloyatidan yutganlar bor ekan, borib ko'rib, qiziqib, o'shalarga ishonib mana o'ynadik. Ishoninglar va har doim olg'a. Bilet sotib olayotganlar rozi bo'linglar, chunki sizlar kimlarnidir mashina olishiga sababchi bo'lib qolyapsizlar. Ulardan kimgadir, masalan, mana ehson sifatida maqsadlaring, xudo xohlasa, Alloh beradi sizlarga ham shunaqa mashinalardan. Siz ham avtomobil yutib olishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, tez Telegram kanalimizga o'tib oling. Profil shapkasidagi ko'k ссылка orqali. Keyingi mashinalar sizga ham nasib qilsin.